Assalomu alaykum. Men Mamanova Anora, Farg'ona viloyati Dang'ara tumani 48-chi maktabgacha ta'lim tashkilotida tarbiyachi bo'lib ishlayman. Ma'lumotim oliy. 2019 yil 10 may kuni 120 o'rinli yangi bog'cha ishga tushgan, shunga tarbiyachilikka qabul qilinganman. Ishga tushishim uchun rahbarim Rajab Ulmasjon tomonidan xonamni jihozlash kerakligi aytilgan. Xonaga gilam, parda, karniz, boshqa mayda-chuyda kamlarni o'z mablag'im hisobiga qilganman. Bundan tashqari, mermagan holatda kelgan, ularni yig'idirish uchun ham tarbiyachilar hammamiz o'zimiz pulimizdan qilganmiz. Boshqa tarbiyachilar ham o'z xonalarini o'zlari jihozlagan. Bog'chada Rajab Ulmasjon 7 ta qarindosh urug'i ishlaydi. Xotini, hamshira, oshpaz, qorovul va boshqalar birgalikda ishlaydi. Hammasi guruhbozlik qila boshladi. Men kasab uyushmasi raisi bo'lganim uchun yoshlarni, ishchilarni yonini ola boshladim. Yonini olganim uchun menga qarshi chiqding deb meni kollektiv o'rtasida yakkalab qo'ydi. Eri xotin bosim o'tkaza boshladi menga. Xonasiga olib kirib olib, 2 soat tikka qilib qo'yib, izvasa qila boshladi. O'sha kuni kechqurun xonasidan chiqib ketdim. Menga ta'zir kuchayib ketganligi uchun tuman prokuraturasi hamda boshqarmasiga murojaat qilishga majbur bo'ldim. 6-chi kuni, fevral kuni tuman prokuraturasiga ariza berdim, 7-chi kuni viloyat boshqarmasiga ariza bilan chiqdim. Prokuratura hamda viloyat boshqarmasi guruhpas kelib o'rgandi. Uni o'rganishlar natijasida o'lik shtatlar aniqlandi. Xotini ishlamasdan turib olgan haqlari aniqlandi. Noqonuniy bolalarni imtiyozga yozganliklari va boshqa kamchiliklar aniqlandi. Tasdig'ini topdi. Bundan tashqari ishchilarga o'tkazilgan tazyiqlar, ya'ni bir tarbiyachimizni hushidan ketkizdirib qo'ygan, yana yosh bir oilali qizimizni oilasi buzilishiga sababchi bo'lgan va boshqa xodimlarga ham tazyiq ostida ish olib borgan. Bularni hammasini aniqlab turib, boshqarma uni 27 fevral kuni ishdan bo'shatdim deb menga xat jo'natgan. 27 fevral kuni bo'shatdim deb xat jo'natib, lekin Ulmas Rajabov 15 martgacha ishlab yurdi. 14 mart kuni esa prokuraturadan menga mana bunday xat keldi, ya'ni viloyat moliya bo'limiga o'rganish uchun berdik dedi.